Voy Xudoyim. Voy, endi qayerdan topaman? Voy. Voy Xudoyim. Qayerga qo'ydim? Shuncha pul. Voy voy. Buncha narsalarni tashlab nima qilyapsan? Ha, haligi. Nima haligi, gapir. Men pul yo'qotdim. Pul? Qanaqa pul? Arzimagan pulga shuncha siqilasanmi? Hozircha pul emas-da. A xo'p, chaynalmasdan gapir, qancha pul? 2000. Ha, 2000 so'mmi? 2000 so'mga shuncha vahima qilaman, beraman o'zim, xavotir olma. 2000 dollar. Nima? 2000 dollar? Qayerga qo'ydim? Buncha pulni qayerdan olding sen? Men ro'zg'ordan, kiyim-kechaklardan orttirib yiqqandim. Shuncha yil yiqqan pulim. Demak, meni cho'ntagimdan pul o'g'irlab yurgansan, shunaqami? O'g'irlamaganman. Orttirib yiqqanman. Siz ko'rmadingizmi? Siz olmadingizmi? Yo'q. Jinnimisan, men seni pulingni nima qilaman? O'ylab gapir, e. Bo'lmasam, do'stingizni xotini olgan. Muloyim supurgidek turgandi. Voy, birovga tuhmat qilma, o'zingga qaytadi. Qayoqqa ketadi bo'lmasam? A, qanot chiqarib uchib ketmagandir. Ey, nimaga baqirasan? Mezbonlar eshitsa nima deydi? O'g'irlagandan keyin bersin-da bo'lmasa. Voy, pastroq gapir. Ko'zing bilan ko'rib, qo'ling bilan ushladingmi? Tovumiga. Biz shahar aylanib chiqib ketganimizda sumkaxonada qolgandi. Kirib olishga bemalol vaqti bo'lgan. Men bilmayman. Chaqiring o'g'irlarni, bo'ling. Bo'ldi, qil, bas qil. Pulim topilmaguncha bas qilmayman. Bo'ling, chaqiring. Chaqiring o'g'irlarni. Esing boring, ayting, shuncha yiqqan pullarim. O'g'rilar qaytarib berishsin. Ketmayman pulsiz. Nimaga baqiryapsiz menga? Baqirmang. Voy dadasi, bu yoqqa qarab oling. Bola ham qo'rqib ketdi. Eshitmayapsizlar ularning gapini? O'g'rilar. 2000 dollar bilan kelgandim. Eshityapsizmi? Qanaqadir pul haqida gapiryapti. O'g'ri deyaptimi? Biz haqimizda gapiryapti, yuring. Qo'y, er xotin o'rtasiga tushmaylik. Voy dada. Ahmoq odam tushadi er xotin o'rtasiga. O'zligini muammosidir. Voy. Dadasi, boring ayting. Boring, men Eshitmayapsizmi? Boring, topib bersin pulimni. Pul haqida gapiryapti qanaqadir. Bola ham qo'rqib ketdi, boring. Qo'rqib ketdi. Qani yurchi? Yuringchi. Qanaqadir pul haqida gapiryapti, o'g'ri deyaptimi? Ayting, boring. Nimaga unaqa deysiz? Men sizga nima dedim hozir? Men bor gapni gapiryapman. Yo, baraka topkur, shu pulingni yana yig'arsan. Yo'q. Qachondan beri shularni uyda yashab turibmiz? O'g'riga chiqarishing yaxshi emas. Shuncha yil yiqqan pulim. Kiymasdan, yemasdan yiqqandim. Topib bering, boring. O, pastroq gapir, eshitib qoladi. O'g'rilar qaytarib bersin pulimni. O'chir ovozingni. Voy. Tushunmadim.